Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz buxoroliklar, qorako'lliklar, olotliklar, yaxshimisizlar? Mana bugun biz yana Jamoljonni ana bu chuvalchanglar bo'yicha ikkinchi joyiga keldik. Video ko'rsatuv qilamizda sizlarga yetkazamiz deb. Xudo xolasa mana bu yerda nimasi joylari mana juda ajoyib joylar bor ekan. Mana eshiklarning yoni hozir sizlarga to'liq shu chuvalchang bo'yicha ma'lumot beramiz. Mana bu yerda mana kirish joyida mana o'kizlarni boqadigan qilamiz deb, mana bu yerlardan xudo xolasa 100 ta o'kiz boqamiz deb taxlab qo'ygan joylar bor ekan. Xo'sh, hozir sizlarga yana ko'rsatib boraveramiz. Jamoljonni o'zi bilan hozir uchrashamiz, xudo xolasa. Mana bu yerda xudo xolasa katta-katta buqalarni boqamiz, go'sht mahsulotini yetkazamiz deb tadbirkorlik bilan shug'ullanamiz. Mana bu yerda go'ng nimalarni olib qo'yibdilar, zaxira qilib. Hozir o'zlarini topamiz, qayerda ekanlar. Jamoljon. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'liklaringiz yaxshimi? Charchamasdan yuribsizmi? Hormang ishlar bilan. Rahmat. Beri nima bu nima? Xudo xolasa 7000 ta atrofida tog'imiz kelishi kerak. Yana tadbirkorlik. Ha, endi bittasi qadar turib bo'lmaydi-ya hozirgi kunda. Albatta, albatta. Yo'lga qo'yamiz i bu yoqda mana bu yerga o'tsamiz, oldin video zamga qilardik. Ha, u bu ikkinchi joyingiz, ha? Ikkinchi, yana 2-3 ta biznes saqlaymiz juda ko'p. Juda ajoyib-ku. Mana. Muhtaram yurtdoshlar. Ko'pchilik bizlar hammaga telefon qilib so'rayapti. Uchvalchan sohasi qanaqa bu, qanaqa biznes, bundan qanaqa daromad qiladi deb ko'pchilik savol beryapti. Aha. Sohani tushunish bor, kimdadir tushunadi, kimdadir tushunmaydi. Ey, mana keling ko'rsamiz. Oho, mana. Katta obyomda direktorlarimiz, xudo xolasa, bu yerda haftasiga 5-6 mashina ko'p talab qilyapti uchvalchanlarimiz. Aha. Mana bu qilgan ishimiz. Uchvalchanlarga fontanchik shaklida yomg'irlatib berish maqsadida bu gazonga sepadigan apparatlarni o'rnatganmiz. Bunga shlang ulanadi. Shlang ulanadi. Orasi 2 metr. Yomg'ir qilib sachib beradi. Cho'lchanlarga yomg'ir qilib bergansizlar, cho'lchanga shuncha aktiv ishlaydi. Ko'payishi ham o'ta yaxshi bo'ladi. Tez rivojlanadi. Shunga qarab bu yerdan ikkita nimani endi o'zbek tilida aytganda jo'ya qilibsizlar-da, bu o'rtasi ochiq. Direktor deyiladi. Direktor deyishimiz asosiy sababi mana yana 1.5 metr, uzun 15 metr. Aha. Mana bu yo'laklarimiz tayyor go'ng solinadi. Go'ng solinadi. Chuvalchanglar bir hafta 10 kun davomida unga o'tib beradi. Aha. Bir hafta 10 kun davomida o'tgankeyin tayyor mahsulot qoladi mana bu yerimiz. Tayyor mahsulot qolganiki u ilab olinib sotuvga chiqarib beradi. Hozir ko'pchilik savol beradi qanaqa sohada, oddiy 1 kilogram go'ng bo'lsa misol uchun o'shani pul qilish qanaqa bo'ladi, 100 so'mga tushayotgan ba'zi bir joyda inson o'zidan chorva chiqadigan bo'lsa u tekin oddiy go'ngni 1.5 ming so'm atrofida aylantirsa bo'ladi. 100 so'mlik narsa daromad degan 15 barobar 20 barobargacha daromad qilsa bo'ladi. U biogomsi o'zidan qiziqayotgan insonlarga cho'lchanglarni ommaga tatbiq qilsangiz u boshqacha o'zingizga qo'shimcha daromad hisoblanadi. Mana kelishni ko'rishingiz mumkin. Nazoyoqda mana zapas o'ynaymiz. Zapas. Mashina, 10 mashinaga kelib tushgan, yo'qda ham bor. Yana bir yangiligimiz, gidroponika usulini yo'lga qo'yamiz. Bu nimadir? Gidroponika deganimiz mayda o'stirish. Aha. Hozirgi kunda chorvalarga yem qadarda o'ta ortib ketgan sababi gidroponikamiz. Bu qanaqa bo'ladi? 1 kilogram nimani? Bug'doyni 6 kilogram qilish. Bu bir hafta davomida bo'ladi. Ularni ham xudo xolasa bir haftalardan xalqimizga, ommaga tatbiq qilib hozir bir spitandan o'tkazib ko'rdingizlami shular? Rezultat bo'lgani keyin, natija yaxshi bo'lgani keyin xudo xolasa hammasini chiqarib ko'rsatib beramiz. Mana bitta joy o'zida 3 ta tadbirkorlik bilan shug'ullanyapsiz-da, to'g'rimi? Tovuqchilik bu. Misol uchun ko'p inson qo'rqadi, biznes qilishga qo'rqadi. Albatta. Bu yerda foyda bo'ladimi, yo'qmi deb ko'pchilik qo'rqadi. Sendan harakat, mendan barakat degan. Xudo xolasa hamma narsani Alloh beradi. Albatta. Inson harakat qilishi kerak. Sohada
çuvalchang sohasida bankrot degan narsa yo'q. I boshqa sohalarga pul tikadilar. 10 ming dollar, 20 ming dollargacha. Albatta. I yerda uning rezultat bo'lishi o'ta qiyin. Bunga ko'p xarajat shart emas. Kami 5 million, 1000 dollar pul bilan erta yaxshigina daromadga chiqishlarim kerak 4 oy davomida. Necha yildan beri shug'ullanib boshladingiz? Bu soha bilan 1,5 yil davomida shug'ullanyapmiz. U 1,5 yilda 3 ta joy. 3 ta 4 ta bazamiz bor. Xudo xolasa, Xudoning bergan rizqini terib yuramiz. Albatta, albatta. Hozir buni uzunasi necha metr dediniz? Buning uzunasi 15 metr. Nechta bor endi bu uzun juda? Bir reaktor, pasti 25-26 ta bir reaktor bor bu yerda. 26 ta bo'lsa har qaysi 1000 dollardan endi 26 ming dollar degan narsa ekan. Kam summada hisoblagan. Chuvalchang sotish uchun ham kerak emas. Chuvalchang qancha ko'p bo'lsa, o'shancha mahsulot chiqarib beradi sizga. Chuvalchangga kasal bo'lmaydi u, issiq suv tanlamaydi. Faqatgina oddiy chiqindi kerak bo'ldi, ozgina mehr bilan. Ketmon urmaysiz u, ana bir nima suv bilan bir nima qilib chiqilsa juda zo'r. 8-chi xazina, 8-chi mo'jiza, mo'jiza deb chiqyapti. 7 xazinaning biri bu. 8-inchisi bu. Tushunarli, tushunarli. Bu samon, samon chorva mollariga. Bu nimaning ustiga chuvalchang degan narsa, men ham bir so'rab surishtirdim. Bu chiqindi, ana barik, nima bo'lsa yeb qarayda ishlab chiqarur. Xonadondan chiqadigan tarus pochoqmi, i organik chiqindi. Har qanaqa chiqindini iste'mol qiladi. To'liq. Ha, faqat chuvalchang bu stress holatdan chiqqanki, ularni hammasi o'rgatamiz. O'ziga yarasha uslugiyasi, yo'l-yo'riqlari bor. Mana hozir bergan bu yerga nechta to'q ketadi? Juda katta ekan. Sen mana bu bitta nimamiz 2,5 mingta, nari yoqdagi joyimiz ham 3,5 obshi nima 7 mingta to'q boquladi. 45 kun davomida tayyor go'sht mahsulot tayyor bo'ladi. 45 kun davomida? 45 kun davomida. Aha, tushunarli. Bu nimalar qishki nima bo'lsa kerak? Qishki qo'llangan narsalarimiz i qo'lbola yasalgan bu qishda temperaturani vaqtida ketirib beradi. Tushunarli. Nimaga? Bu to'q sohasi i ozgincha murakkabroq bo'ladi, qarov e'tibor talab qiladi. I chuvalchang esa chuvalchangga e'tibor shart emas. Ha, chuvalchang. Ertalab bir yarim soat, peshin yarim soat. Kam qarajat siyordami? To'g'ri, bizga hobbiga aylanib bo'lgan chuvalchang. Aha, chunki uzi hozir bu yerda tovuqlarni uje chiqar, mana bu yerda patlar bor ekan, uje 3,5 mingta tovuq uje topshirdingizlarmi? 7 mingta tovuq sotib bo'lingan. 7 mingta. Yana bir hafta davomida chuvalchang nimalar i jujalarimiz kelish kerak. Nasib bo'lsa, xudo xolasa ana shu yerda tovuqlar tayyor bo'lishiga qarab yoki yuborilganda bu narsani ham bir syomka qilamiz. Xudo xolasa syomka qilib chiqaramiz, agar siz rozi bo'lsangiz albatta. Xudo xolasa shu narsani xalqimizga qancha oson bo'lsa sizlarga shuncha yaxshi. Albatta. Chet davlatda, musofir davlatda qiynalib nima qilib yurganidan ko'ra bu tadbirkorlik bilan qilib o'zini yurtida kami misol uchun 10 million, 1000 dollar, 2000 dollar pul topib o'zini yurtida tinch yashagan ma'qul. Bu nimadi? Mana buni ko'rib qoldim. Nimadi bu? Temperaturani o'lchab turadi. Hozir mana ko'rishingiz mumkin 29 temperaturani ko'rsatyapti ichkarida. Ichkarida? Ichkarida. I tashqarida 35-40 ko'rsatyapti. Hozirgi narsasi mana bu nimalarimizni, ventilyatorlarimizni qo'shganimizdan keyin. Oo, ventilyator juda katta ekan. Jo'jalarga 21 shu atrofida temperatura kerak. 20, 21 atrofi temperaturamiz kerak. Shuning uchun ikkilanib sohada qilaymi qilmaymi deb bizlar ham xudo xolasa qo'rqganmiz, to'g'ri gap. Biznes qilishdan qo'rqganmiz, lekin biznes qilishdan qo'rqqan odam oxirida natijaga chiqmaydi. Shuning uchun pulni tikish kerak, xudo xolasa mehnatni qilish kerak, hamma narsa Allohdan. Rizqni beradigan Alloh. Albatta, mana tadbirkorligi uje yana shu chuvalchangdan boshqa ham mana yana ikkita tadbirkorlik yo'lga qo'yibsiz. Sizga omad tilaymiz-da. Chorvalarimiz kelyapti, ularni ham xalqimiz. Ha, ana bu yerda bitta kishidan so'ram, yana bu kizlarga joy qilib, ustiga mo'jallab joy qurilyapti. Ana shu yerdan ha? Ha, yana chetdan yana mol kelish niyatlarimiz bor, olib kelish. Ularni ham xalqimizga yetkazib, chiroyli qilib tushuntirib, hammasini qanaqa qilsa, qanaqa bo'ladi, hammasini o'rgatamiz. Xudo xolasa, ana aziz yurtdoshlar, mana tadbirkorligi bitta chuvalchang bilan boshlab, mana ikkinchi, uchinchi, mana to'rtinchisiga
Endi hozir katta-katta nima go'sht mahsulotini yetkazib berishi ham yo'lga qo'yibdi. Mana sizning telefon raqamingiz nechchi mabodo? Telefon raqamimiz pastda qoldiramiz. Yozib qoldiramiz. 93 56 63 13. 456 63 13 ha. Kim qiziqsa, shu sohada foyda qilib, oilasiga qarqadi, moddiy yordam ketishi qolsa. Hozir siz necha yoshdasiz? 21 yoshda. Mana 21 yoshlik yigit mana uje shuncha tadbirga 1 yarim yil ichida bir chuvalchangdan boshlab, ha? Ko'pchilik o'zimizda ko'p xatoga yo'l qo'yadi, biznes qiladi, misol uchun 5000, 10000 dollar topdi, darrov borib olgan pul topgan pulga mashina oladi. Ha. Unaqa qilmaslik kerak. Endi mashina olgandan keyin unga uje biznesni to'xtatib qo'yadi. Endi mashina emas. Shu topdi, rivojlantirishgan. O'sha rivojlantirish uchun 7000, 6000 dollarni yana o'sha sohaga tikishni maslahat beramiz. Erta u ishi o'rta katta bo'yamga chiqib foyda keltirishi. Endi birinchi urug'ni ekib chiqish kerak. Keyin hosilini terish, xudo xolasa, hosili katta bo'yamda qaytadi. Endi to'g'risini aytsak, endi so'ragani ayb yo'q, o'zingizda mashinangiz bormi qay? Yo'q, ololmadim. Bizda mashin yo'q. Ha. Buni to'g'risini aytamiz, mashin. Ha. Shu topganingiz ana shu tadbirkorlikka. Mana aziz yurtdoshlar, mana Jamol ukamiz. Hozir mayli bo'lgan ham pul bor. Lekin bo'lgan pul bor, lekin mana shu sohani rivojlantiramiz, xudo xolasa. Mana prezidentimiz doim aytadilar-ku, tadbirkor boqadi davlatimizni deb bekordan bekorga aytmaydilar. Shu tadbirkorlik mana nima qilib rivojlantirib, ana hamma nimalarni joyma joy qilib, mana o'zi 21 yoshli ukamiz. Mana 1 yarim yil ichida shuncha ish etibdilar. Qiziqsalar o'rgatamiz hamma narsani. Albatta, albatta u telefon bo'ladi. Hamma narsani Alloh rizqini Alloh beradi. Albatta, albatta. Harakat qilish kerak. Mehnat qilish kerak va bir muddat chiqqandan keyin oilasini bag'rida. Albatta. Mana ko'rib to'xtaganingizdek, juda ajoyib uje 3-chi yana bitta joylari bor. Nasib bo'lsa uni ham bir arada borib videoga olaman, mana syomka qilib chiqaramiz. Aziz yurtdoshlar, mana Jamoljonga telefon qilib qo'ng'iroq qilib qiziqtirgan savollar bo'lsa, bemalol nima qilaverasiz? Bu yoqda nima bu? Nima bu? Baliqchilikmi yoki? Shu o'sha joyda, ha? Hozir bu yerda endi qozilyapti, tayyorlandan keyin u yerga tayyor baliqlar keladi. Sohani ham ko'rsatamiz. Shu 5-6 ta biznes bo'lib ketyapti bu yerda. Hali yana boshqa Pavloniya ko'chatlari kelyapti. Ularni ko'rsatib o'tamiz bir qator. Xudo xolasa. Mana qiziqtirgan savollar bo'lsa, telefon qilib nima soha bo'yicha bo'lsa, so'rab nima qilsangiz, qiziqsangiz bemalol bu kishi nimalarni ayamaydilar. Gapi yo'q, kelib xalqimizga konsultatsiya o'rgatish bepul xalqimizga. Rahmat sizga. Foyda ko'rsin bizdan. Albatta. Ozgincha bizning foydamiz tegsa, biz xursand bo'lamiz. Albatta, rahmat sizga. Ana shu yerga nasib bo'lsa, bu yerga bu yerda mol boqishi maqsadini men uje bildim. Chunki nimagaki sizlarga mahsulot xomashyo tushyapti. Ana bu nima mol go'ngi kerak, shu uchun mol mahsulot moli boqadilar, bundan chiqqan chiqindini mana qurtga beradilar. Qayta ishlash, chiqqan samon xoshak hamma narsani. Tarmoq bir-biriga ulanib ketgan. Ha. Tarmoq bir-biriga ulangan. I tovuqdan chiqadigan go'ng ham cho'lchangga ketadi. Ha, tovuqdan chiqadigan go'ng ham. I yana Tbilisda qurmoqchimiz. И биогомс өзбездан чыккан. А, клубная корейский клубнайлар бар. И помидор, шунака сокланы жолга коямыз. Уларны хам худо халаса, энди 1 йилда болмайды, ялган болады. Сезге этап-этап кылып барабыз. Йо, мана 1 ярым йилда шунча иш кылсы, яна сизге 1 ярым йил керек да. Худо халаса, насип иншааллах. Насип болса, 21 яшдамысыз? 22, 23 яшыңызда уже сиз төлүк хамма жойыңызды berada endi bugun ertaga beradi, endi uni hech kim bilmaydi. Albatta, albatta. Bandasiga hech narsa emas ekan. Albatta, albatta. Qiyinchilik ko'rganmiz. Vaqtida mana mardikorchilik qilganman. Bormagan joyim qolmagan. Albatta. Hozir xudo xolasa rizq beryapti, rizqni beryapmiz xudo xolasa. Oxirgi nima edi shu tadbirkorlikda? Tadbirkorlik yo'la qo'ydingiz. Nima boqadi? Xalqni tadbirkorlik boqadi. Albatta. Chunki hozir O'zbekistonda yashab bo'lmaydi. I bittaga baxtam bo'lasiz. Tadbirkorlikning asosiy sababi o'zingiz oldingizga qilasiz har bir ishni. Albatta, foyda. Sizga buyruq beradigan inson bo'lmaydi. Tadbirkorlik qilgandan keyin o'zingizni realni
miyazda fikir bo'ladi. Bitta ish qilmayapti. Buni foyda qilaman. Albatta. Oylik esa bitta ish buyuradi, o'sha ishni qilasiz. Ha, to'g'ri bu gapingiz. Ana endi hozir nima deymiz endi? Sizga omad tilab qolamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ana yosh yigit bo'lishingizga qaramasdan shuncha ishlarni qilib mana yo'lga qo'yibsiz. Bu ishlarda sizga omad tilaymiz. Xudo xolasa yana kelamizda nariki nimangizga ham borib syomka qilib videoga olamiz. Chunki juda qiziqdik. Juda ko'pchilik telefon qilib Ilhom aka qayerda nima telefon raqamlarini bering, qanaqa qilinayotgan deb mandan so'rayaptilar-da. Chunki hammasini o'rgatamiz. Ha, kel o'rganish bepul. Bemalol kelib. Sizga chuvachang bo'yicha nima qiziqayotgan insonlar, fikr qolmasalar, bo'lsa hammasini yordam bo'lganda yetkazib, joylab hammasini darmatgacha javob beramiz. Rahmat sizga, mana ko'rib turganlaringizdek aziz yurtdoshlar, juda chiroyli, juda serg'ayrat mana bu tadbirkorimiz sizga kuch-quvvat tilaymiz. Nima qilsamagan deb ikkilanib yuradilar-da. Ikkilanib chet davlatga ketadilar, u yoqda musofirlikda qiynalar, birov qo'lda ishlab, oilasini bag'rida emas, sovuqni sovuq, issiqni issiq demay. Mana bizning yurtida qissa bo'ladi real. Inson harakat qilsa, har qanday ishni qissa bo'ladi. Hozir men xursand bo'lgan joyim ana shu molga masalan kunjalar narxi juda baland hozir. Hozirgi kunda 4.5 ming 5 ming atrof tushyapti. Ha-da. I hozir bizlar aytayotgan narsa 700 so'm 1000 so'mga tushyapti. Lekin u kunjalardan ko'ra yo'q, kunjalarga qo'shib beriladi. Kunjalar ma'lum miqdorda, masalan 50% kunjalar bo'lsa, 50% biz aytayotgan gidroponika usulimiz. Ha. Xomashyoni ko'paytiradi. Yana uni ustiga ustak 1 kilo bug'doyni 6 kilo qilyapsizlar. 6 kilo bo'ladi. Uni xudo qolasa nima deysan, o'tgandan keyin amaliyotimizni o'tgandan keyin uni ham bir qator ko'rsatib o'tamiz xalqimizga. Albatta. Sizni ishlaringizga rivoj tilab qolamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Xudo xolasa biz yana nariga nimangizga ham borib bir syomka qilib nima qilamizda. Aziz yurtdoshlar, hammalaringiz ko'rib to'xtaganlaringizdek mana juda chiroyli ishlar boshlanib ketgan. Juda yaxshi, mana divizyoglargacha qo'yibdilar, mana divizyoglargacha taxlab qo'yibdilar. Maqsadimiz nimamizga, bu yerda endi bilasiz, qishloq sharoitlari uchun top-top o'chib qoladi-da. Ha. Top berish maqsadida. It ularga bir xil temperatura kerak-da. Ha, tushundim. Tushunarli. Sizga rahmat. Sizga omad tilaymiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Azizlar like bosib, shu ukamizni ham qo'llab-quvvatlab, keyin nima savollaringiz bo'lsa, YouTube orqali yozsangizlar, o'zlari shu YouTube kanalimizda bo'ladilar. Sizlarga javob yozadilar. Xohlasangiz telefon orqali, xohlasangiz SMS orqali gaplashib, hammasini sir-sinoatlarini o'rgatadilar. Sog' bo'ling, salomat bo'linglar. Ko'rishguncha xayr deb qolamiz.